Adası. Yaş, çıraylı, gelişken. Kötü bir kere de bir ilan veripsiz. Ha, indi. Bizni korxona dünyaga mashhur korxona bo'lsa. U yerda o'zini hurmat qiladigan ziyolilar, chet eldan mehmonlarimiz kelishsa, mani borim bor, yo'g'im bor, o'sha paytda o'sha go'zal chiqib turib, assalomu alaykum, xush kelibsizlar. Kofe ichasizmi? Choy ichasizmi? O'tiring, hozir rahbarimiz keladilar deb muomalali bir go'zal qiz bo'lish kerak-da. Nimasi yomon? Yo'q. Unaqasini olmaysiz. Qanaqasini olaman? Xunu, yoshi kattaroq, sal besinoqayroq, sal beo'xshoqroq ayol olasiz. Yaxshi. Unda tayyorgarligingni ko'r. Dushanbadan o'zing ishga chiqasan.